Amaldagi tartibga ko'ra bir nafar jismoniy shaxs tomonidan xorijdan bir donadan ortiq mobil telefon apparatlari olib kirilganda ularning bojxona rasmiylashtiruvi elektromagnit moslashuv markazi tomonidan beriladigan ruxsatnomalar asosida amalga oshiriladi. Ammo mazkur tartiblarga rioya qilmay mamlakatimizga uyali aloqa vositalarini noqonuniy ravishda olib kirishga bo'lgan va bojxona qonunchiligi buzilishiga qarshi kurashish bo'limi tomonidan davlat xavfsizligi xizmati bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida qiymati 1 milliard 100 million smartfonlarning noqonuniy olib kirilishi fosh etildi. Tezkor tadbirda kuzatuvga olingan Cobalt hamda Nexia 3 avtomashinalari Namangan shahridagi xonadonlardan biriga yetib kelganida belgilangan tartibda va xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada ushbu avtomashinalar saloni va yukxonasida xorijda ishlab chiqarilgan va hech qanday hujjatlari bo'lmagan qo'l telefonlari borligi aniqlandi. Ikki turdagi mazkur smartfonlar jami 867 dona bo'lib, dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra ularning umumiy qiymati 1 milliard 100 million 102 ming so'mni tashkil etar ekan. Toshkent Aero ixtisoslashtirilgan bojxona kompleksi kontrabanda va bojxona qonunchiligi buzilishiga qarshi kurashish bo'limi xodimlari yirik miqdordagi qo'l telefonlarining yashirincha olib kirilishini fosh etishdi. Parvozini yakunlaganiga 8 soatdan ortiq bo'lsa-da, yo'lovchilardan birining aeroportdan chiqib ketishga harakat qilmasligi bojxona xodimlari shubhalantirdi. Qolaversa ushbu yo'lovchi o'ziga tegishli 3 dona bagajlarning Seul-Toshkent reysi bo'yicha keltirilganligini tasdiqlovchi yorliqlarni olib tashlab, Moskva-Toshkent reysida keltirilgan boshqa bagajlardan olingan yorliqlarni yopishtiradi. Bu bilan go'yoki u Seuldan emas, boshqa shahardan kelayotgan yo'lovchidek taassurot qoldirishga urinadi. Bojxonadan qizil yo'lak orqali o'tar ekan, ushbu yuklar xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada qiymati 250 million so'mlik 244 dona uyali telefonlar va 50 dona parfyumeriya vositalari bojxona nazoratidan yashirilgani fosh bo'ldi. Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida mana bu Damas belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada avtomashina o'rindiqlari ostiga 6 turdagi 116 dona telefonlar yashirilgani aniqlandi. Xorijda ishlab chiqarilgan, ammo bojxona rasmiylashtiruvidan o'tganligini tasdiqlovchi hujjatlari bo'lmagan mazkur uyali aloqa vositalarining umumiy qiymati 187 million so'mdan oshar ekan.